Bitta kartochka tanlaysizlar. Kim yutqizsa, ertaga uyda idish yuvadi. Behruz yutqizsa, uchastkani yaxshilab tozalaylik. Qirib, o'tlarni yulib, yaxshi yulmabsan. Siz yutqizib qo'ysangizchi. Voy, o'g'ilsan qarashmang endi. G'arram. Qiyin ekan manda. Bu ko'zi otasi. Og'ziga olsam. Behruz qiynmi? Uni yo'q. Mana shunaqa kartani yasashyapti. Ko'zi alohida, og'zi alohida. Ko'z qaysi ko'z? Bo'ldi, voy, ikkita odam o'ynayaptimi? Yutqizsalar birga qilasizlar idishni. Mana ko'zi, mana. Bola. Voy. Adasi ertaga idish yuvasiydi. Ya. Mabsut qarashaveradi ojon bilan, ertaga boringlar. Yo'q, ular qarashdi-yu, qarashgan. Ya, bu Ey, mana qancha? idish yuvarkanmi? Yo'qmi, yo'q qolsin. Ko'z O'zi to'rtta tutgan talinki bo'ladi.